2025-yil 2-yil sanasida o'sha karmen noklarni uzilishni boshladi do'stlar mana. Eng qizig'i 30 ming so'm berildi. 30 ming so'm bermayapmiz deydi, lekin sidirmaga olamiz aka deydi. Shuni berib yubordik do'stlar. Bola boshlaymiz uzishni. Do'stlar mana 3-yoshda karmenga 3 ga 1 sxemada qilingan, olganini ko'ringlar. Bismillahirrohmanirrohim. Teva do'piga jarayonlar ketyapti. Ko'rishlaringiz mumkin, kalibrga baho berildi. Minutda qo'ldan to'laveradi. Gektariga 300 million osha daromad qilsalaring bo'ladi. Munqalinglar. Shamol ancha-munchaga to'kmaydi. Yerda turib rasxodga ham ish soni ozroqcha to'g'risi mana. Minutda to'laveradi mana. Bitta uzganlaringda 1 kilodan oshib tushadi mana. Mana uzayotgan jarayonlar ko'radi mana. Mana shu bola ham uzib qo'yadi. Gektarga 4 ta odam ishlaydi xolos mana. Uzilishini ko'ringlar. Nok ko'chatga qiziqqanlar, nok ko'chatdan boqilaman karmen degan nok ancha-munchaga ichi po'k bo'lib qolmaydi. Xalinida tursa 45 ming so'm, 50 ming so'mga chiqib ketishi mumkin buni. O'tgan yil 35 ming, 45 minggacha chiqdi mana shu. Mana. Bu do'stlar bitta yaxshi to'ldi. Nokka qiziqadigan, nok ko'chatdan boqilaman deydiganlar, ko'chatlardan ko'paytirib qo'ygan, yaqinroq olib keling. Buni ko'ringlar do'stlar. 3-yoshda olganini ko'ringlar. Do'stlar 30 ming so'mga arziydimi mana sidirmaga nok. Mana. Qush yegani qoladi ama. Mana olgani. Do'stlar, sog' bo'linglar, mehnatdagi yana bittadan like bosib qo'ysalaring, nok ko'chatga qiziqadiganlarga bitta tashlab qo'yamiz.